Мен Полонова Малохат, психолог, психолог-консультант, парапсихолог, Янги Давар Табиба, Келечек Инсоллар Академиясы, тренер болу фаулет юртаман. Ва БОМС психология сосчысы болуман. Мен медитатив шифо курсумда олген нәтичаларны барчангиз менен бөлүшмөкчүмүн. Yıllar davomida o'zimni qiynagan barcha savollarga aynan shu kurs orqali javob oldim. Ya'ni men bu kursda o'z maqsadimni, bu hayotga nima uchun kelganligimni, bu hayotdagi o'z maqsadimni, o'z yo'limni topdim va bundan juda ham xursandman. Men bu kurs yana qayta bo'lsa qayta olishga roziman. Chunki men bu hayotga kelishdan asosiy maqsadimni anglab yetdim. O'zimni, o'zligimni tan olishni va boshqalarni ham tan olishni o'rgandim. Men sizlarning barchangizni 100%lik omad kaliti deb nomlangan yangi kursimizga taklif qilib qolaman.